tanish ko'p do'st topilmaydi. Birovga sir dardingni aytishni bilmaysan. Manfaat uchun ko'ngil ovlashga tulkidayin ayyorroq bo'ling. So'ng ortidan ketin kavlashga cho'pingizni o'tkirroq qiling. Tuhmat ham, g'iybat ham sizga yarashar, chaqchaygan minnat ham sizga yarashar, bari yomonliklar sizga yarashar. Tilingizni o'tkirroq qiling. Shoshiling oshkora etmoq xatosin, hammaga pichirlab bering jazosin. Bechora shuni deb qilsa qazosin. Go'r uchun ketmonni o'tkirroq qiling.